Baxtni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar. Ota, yonimizda yo'qsiz-u, ammo qaygadir vaqtincha ketganga o'xshaysiz. Asta telefonning go'shagini qo'yib, manzilga sog' omon yetganga o'xshaysiz. Nimadir tiqildi bugun bo'g'zimga. Tugamas ekandi sog'inch muddati. Hovlimiz mung'ayib qolganmi go'yo. Sizning kelishingiz hamon kutyapti.